PUBG Mobile'ning yangilanishidan keyin kelgan ajoyib rejimlarini obzorining ikkinchi qismini boshlaymiz do'stlar, ekrandan uzoqlashmang. Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ishtixon PUBG kanali va do'stlar, hozir sizlarda 100 UC yutib olish imkoniyati bor. Buning uchun siz shunchaki YouTube kanalimizga obuna bo'lib, video ostiga like bosib, kommentariyaga o'zingizning ID yoki telefon raqamingizni qoldirishingizni so'raymiz. Biz esa keyingi videomiz orqali g'olibni aniqlab, unga o'zining yutug'ini topshiramiz. Obunachilarimizning soni 10 mingtaga yetgan edi esa YouTube kanal kommentariya g'olibi uchun 1000 UC beriladi. Do'stlar, shuning uchun videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni va kommentariyaga ID yoki telefon raqam qoldirishingizni so'rab qolamiz. Biz esa barchangizga omad tilagan holda videomizni boshlaymiz. Do'stlar, videomizni boshlashdan oldin oldingi omadli kommentariya g'olibini aniqlab olamiz. Do'stlar, ssilkani olib saytga joylashtiramiz va u bizga g'olibni aniqlab beradi. Do'stlar, video g'olibi Seka Viner ismli obunachimiz bo'libdi. Do'stlar, u bizga ID o'rniga koreyski akkauntim bor, shuning uchun karta raqam beraman yutsam deb yozib qo'ygan ekan. Biz javob yozib qo'ydik, xudo xolasa javob kelsa yutug'ini tashlab beramiz. Siz ham ID yoki telefon raqam qoldirishni unutmang, chunki keyingi omadli kommentariya g'olibi siz bo'lishingiz mumkin. Barchangizga omad. Va biz esa yangilanishning rejimlarini obzorini davom ettiramiz. Air Country TDM rejimini bugun shu rejim bilan obzor qilishni boshlaymiz do'stlar. Mana shu kichik arena va ajoyib va qulay, juda ham qulay ekan. Men ikki qo'l o'ynadik bu bilan, bu kartada ajoyib mazza qildik. Xudo xolasa sizlarga ham tavsiya qilamiz va yangilanish agar ketib qolmasa, ya'ni deylik, sezon bilan birgalikda kelib, sezon bilan birgalikda ketadigan bo'lmasa, bunda PUBG'ning qiziqadiganlar uchun va zerikmaslik uchun juda ko'p vaqtlarni har xilcha o'yinlar bilan o'zining ustida ishlashi va shunga o'xshash narsalar bilan opt oshirishi mumkinligini bilib oldik. Rejimni batafsil ko'rib, qanday imkoniyatlar va qanday darajada zavq olishni bemalol ko'rib olishingiz mumkin do'stlar. Rejimning imkoniyatlari va qoidalari haqida qisqacha xabar berib o'taman do'stlar. Rejim oddiygina xuddi TDM kabi 4x4 qarama-qarshilik ekan, faqat joylashgan joyi ajoyib. Xullas, qayerdan kim kelishini batafsil o'rganib olganingizdan keyin o'yinni mazza qilasiz. Har xilcha yo'llar bor, har xil tomondan urush imkoniyatlari bor. Shuning uchun bu rejim menga yoqdi. Albatta, kim o'ynagan bo'lsa, batafsil mana shunday kabi arenalar bu yangilanishda juda ko'p qo'shilibdi. Men shaxsan o'zim kamida 4ta mana shunday mazza qiladigan arena TDM'lar haqida ko'rdim va ular haqida bugun kechagi videomizda bittasi haqida gaplashgan edik, bugun esa bir nechtasi haqida gaplashamiz. Bu esa birinchisi edi do'stlar. Ikkinchisi haqida hozir batafsil siz bilan birgalikda tomosha qilamiz. Bu rejim xitoycha yozilgan ekan, men aniq o'qiy olmadim, ammo bu haqida boshqacha tasavvurga egaman do'stlar. Bu rejim juda ham qulay, juda ham ajoyib va juda ham o'z ustida ishlash uchun ajoyib ishlangan TDM arena bo'libdi do'stlar. Bu qoidalar oddiygina 8 kishi mana shunday kichik bazachaga tashlanadi va hamma o'zi uchun o'ynaydi. Hech kim komanda bo'lmaydi, jamoaviy o'yin imkoniyati yo'q va 8 tarafda 8ta paydo bo'lish kapsulachasi bor. Har o'lganingizda qayta 3 sekundning ichida o'yinga qaytarilasiz va mana shu ajoyib bo'lgan arenaning o'yinida o'zingizning ajoyib yurishlaringizni davom ettirishingizga imkoniyat topa olasiz. Do'stlar, arenada belgilangan vaqt ichida eng ko'p kill qilgan o'yinchi g'olib bo'ladi va bu har qanday holatda reaksiya, shag eshitish yoki bo'lmasam raqiblarni his qilish kabi imkoniyatlarni oshiradigan arena ekan. Hattoki hayron qolasizlar, hozir do'stlar, men sizlarga shuni tushuntirib o'taman. Mana shu darajadagi kartada ham krisalik qilish imkoniyatini
topibdi. Mana ko'rib turishingiz mumkin. Hattoki mana shu kichikgina hech qanday yashinishga imkoniyatlar yo'q deb o'ylagan kartangizda ham kresalar uchun albatta joy topiladi do'stlar. Ammo rejim haqiqatan ajoyib ishlangan. Mana ko'rib turishingiz mumkin. O'zimizning ajoyib va g'aroyib PUBG'ning Krisa nomli ishtirokchilari do'stlar. Rejim haqidagi fikringizni kommentariyada kutaman. Men o'zim uchun mana shu PUBG'dagi eng ko'p arenalar rejimining eng zo'ri ekan degan fikrdaman. Chunki nima uchun? Bunda kill qilish cheklanmagan, vaqt cheklangan. Mana shu cheklangan vaqt ichida siz o'yiningizga qarab, ya'ni optingizga qarab, qo'lingizdan kelgancha kill qilishingiz mumkin va o'z ustingizda ishlaysiz va reaksiyani oshirasiz. Bir vaqtning o'zida 4 ta odam chiqib qolishi ham mumkin. Bir vaqtning o'zida 4 tarafdan kelib qolishi ham mumkin. Mana shu narsa, hozir mana ko'rib turishingiz mumkin, 2 ta o'yinchi 2 tarafdan uryapti. Xullas, har qanday vaziyatga tayyor turish uchun o'yindan oldindan razmenka qilib olishga ham ajoyib rejim ekan. Xullas, rejimdan zavq olishingizni maslahat beraman. O'ynamaganlar albatta tortib buni o'ynab o'z ustida oshirib o'zini imkoniyatlarini sinab ko'rishi mumkin bo'ladi. Biz bu rejimlarni ko'rsatib o'tyapmiz. Navbatdagisiga hozir birgalikda o'tamiz. Bu rejimda 33 ta kill qilibman. Kimdir o'tsa menga kommentariyaga javob yozib qo'yadigan umiddaman. Va navbatdagisi Secret Room deb nomlangan ekan do'stlar. Mana shu rejim haqida kartani hatto previewni betiga ham yozib qo'ydim. Aslo o'ynamang deb. Nima uchun deb qiziqishingiz mumkin do'stlar. Rejim ajoyib. Bilmadim, nimagadir menga va men bilan birgalikda mana shu kartada o'ynagan sherigimiz ikkalamizga ham bir xil natija, ya'ni bir xil ta'sir qildi. Hozir tushuntiraman. Rejimda xuddi labirintga tushgan kabi bo'ladi va bu labirintdan-da juda ham labirint deb labirint emas. Yoki bo'lmasam sekretni komnata deb yozilgan, ya'ni maxfiy xona deyilgan, lekin xona izlash haqida ham biz tushunmadik. Xona izlayapmizmi biz yoki bo'lmasam qandaydir bir yo'l bilan bu yerdan chiqishni izlayapmizmi? Xullas, umuman tushuncha yo'q. Kartaga faqatgina sekretni room yozilgan, qolgani koreyski tilda yozilgan. Tushunish qiyin, vaqt o'tayapti. Biz hozir tezlashtirilgan kadrda bo'lsa-da do'stlar, kamida 20 daqiqa biz sherigimiz bilan aylanib mana shu kartani yechimini topishga harakat qildik va oxiri charchadim. Haqiqatan boshim og'rib, joydan chiqib ketay dedi va hattoki ko'nglim aynishgacha borib tashqariga chiqqanimdan keyin sherigim chiqdi va men aytdim, yo'q, men chiday olmayman, boshim og'rib, ko'nglim aynib ketdi dedim. U ham xuddi shunday, aka meni ham ko'nglim aynidi dedi. Demakki, do'stlar, miya bu o'yinni o'ynayotganda qandaydir darajada qaysidir moddani haddan ziyod ko'p ishlab chiqaradi va bu odamning tanasiga zarar bo'ladi. Shuning uchun maslahatim bu rejimni o'ynashni tavsiya qilmayman. Biz esa keyingi rejim haqida oldingi videoda ko'pchilikka aytib o'tgan edim. Fall rejim tavada jang qilish deb yozilgan edi, ammo bu yerda kommentariyada oldingi videomda ko'pchilik yozgan ekan, maqsad eng birinchi bo'lib pastga tushish deb yozdi. Men o'ylagan edim, videoda kontentda pastga tushib video qila olaman deb o'ylagan edim, ammo hozir sizlar ko'rasizlar bu qanchalik darajada qiyin ekanligini va birgalikda kuzatamiz sizlar bilan qo'limizdan kelgancha harakat qilganimizni hozir siz videoda ko'rasiz. Bir necha bora urindim, haqiqatan ancha harakat qildim, vaqtim ancha ketdi, ammo do'stlar qayta-qayta mana ko'rishingiz mumkin, albatta natija salbiy. Umuman o'ladi, tushadi, o'ladi, tushadi, o'ladi. Qandaydir bug bor. Havoda turib qolyapti. Keyin ba'zida tushmaydigan joylardan tushib ketib qolyapti. O'lmaydigan joylarda o'lib qolyapti. Shuning uchun bu rejimni qo'ldan kelgancha harakat qildim, ammo afsus, pastga tushib o'ldim. Faqat kuzatishga mana shu yerda kimdir o'tganini kuzat ko'rib qoldim va xullas mana shu rejim nima haqidaligini bildik, ammo afsus top 1 ola olmadik. Bunisi rejimi esa Ultimate Parkour modi deb nomlanar ekan. Parkour tizimi, ya'ni parkour rejimi. Bu yangilanishda bir kamida 3-4 ta parkour rejim ko'rdim. Shuning uchun ularning ichidan
salgina bir o'ynash imkoniyati bor bo'lgan rejimni olishga harakat qildim. Ammo bunda ham hozir biz birgalikda kuzatamiz. Parkur rejimlarining abzor uchun salgina chiroyliroqini olishga va shuni sizlarga namoyish etishga harakat qildim. Parkur rejim albatta PUBG uchun bilmadim. Sizga bu PUBG o'yinida shunchaki yangilik va zerikkanlarga vaqt o'tkazish uchungina qilingan rejim bo'ladi. Bunda siz na opt oshirasiz yoki bir boshqa. Endi krisalar uchun ba'zi bir narsalarni yangiliklar bo'lishi mumkin, ba'zi joylarga o'tib chiqish borasida. Ammo bu rejimni shunchaki abzor qilishimdan aslida maqsad shunchaki mana shu rejimni ham abzor qilib, parkur rejimini ham abzor qilib o'tib ketish edi. Ammo bu rejimda qo'limizdan kelgancha harakat qildim. Bunda ham top 1 olishga, ammo unchalik ham ko'p vaqt sarflashga to'g'risi qizg'andim. Chunki qayerdadir mana shu yerda bug qarang, tushib ketaveradi. Mana sakrayapsiz, o'tmaydi, tushib ketadi. Qandaydir to'siq bor shu yerda. Juda ko'p marotaba qayta-qayta keldim. Bu bittada bo'lmayapti. Bir necha bora shu yergacha yetib kelyapman. Bir nechta o'yinlar bo'lyapti bu yerda. Kamida 8 ta 9 tagacha o'yin o'ynalgan va oxir oqibat mana bittasida o'tib, nihoyat deyarli bir soat deganda o'tganimdan keyin dalishi davom etayotganimda o'yin tugab qoldi. Juda ham alam qildi. Shuncha 10 salkam 10 ta o'yin o'ynab, qo'ldan kelgancha harakat qilib shu darajaga yetib kelib, oxiri eng qiyin nuqtadan o'tganimda o'yin tugab qolgandan keyin to'g'risi buni ham oxirigacha abzor qilishni to'xtatdim. Rejimning ichida bir nechta tank rejimi ham bor ekan va ulardan birini olib abzor qilishga harakat qildim, ammo tank rejimi umuman menga yoqmadi. Kimga qanday fikrda bo'lsa kommentariyada kutaman. Undan tashqari yana bir fikr ham borki, agar kimdir tankka boshqarib o'ynamoqchi bo'lsa, World of Tanks o'yinini tortib olib o'ynash ham menimcha to'g'riroq bo'ladi. PUBG uchun PUBG o'ynagan ma'qul. Apartment AVM var. Hozirgi ko'rayotgan rejimingiz snayperchilarning sevgan rejimi bo'ladi. Menga ham yoqdi, ammo TDM'lardak emas. Bunda snayperga qiziqib o'ynayotganlar maza qilib o'ynaydi. Hozir men ataylab pastga tushib obzorni pastdan olganim, mana shunday 4 ta jamoa 4 ta tarafda joylashadi va ular bir-birini snayper bilan bir-biriga qarshi jang qiladi va eng ko'p kill qilgan jamoa top 1 oladi. Albatta snayperchilar uchun bu rejim juda ham ko'ngilli idek chiqqanini albatta tan olish kerak do'stlar. Har qanday imkoniyatlarni, har qanday rejimlarni yaratibdi PUBG da. Bir nechta poygalar ham bor edi. Men ularni abzor qilmaganim sababi poygani abzor qilish ham ortiqcha vaqt, undan tashqari menimcha ko'pchilik unga qiziqmasa ham kerak. Chunki oldinda hozirgina tank rejimi haqida aytganimdek, tankka o'ynashni xohlaganlar World of Tanks ni skachat qilib o'ynaydi. Poyga o'ynamoqchi bo'lganlar esa do'stlar undan ko'ra Need for Speed kabi o'yinlarni skachat qilib o'ynashi to'g'riroq bo'ladi. PUBG da esa ana shu PUBG ga aloqador otishmaga aloqador bo'lgan o'yinlarni chiroyli qilib boshqacha rejimlar bilan yaratish bu to'g'riroq bo'ladi degan fikrdaman. Yana ham kommentariyaga kim qanday fikrda bo'lsa bemalol yozib qo'yishi mumkin va oldin aytganimdek qanaqadir labirint tizimi ham ozgina o'xshamagan o'yinda odamlarni juda ham charchatadi u. Labirint tizimi undan ko'ra labirint o'ynagani ma'qul. Oddiygina videoda labirint o'yini ham bor. Labirint o'ynagani ma'qul bo'ladi. Chunki biz sherigim bilan juda qiyin ahvolga tushib qoldik. Xullas AVM rejimda, mana bu yangi rejimda markazga graza qo'yilar ekan. Graza bilan bemalol raqiblarni hozir ko'rishingiz mumkin. Mana shunday qilib o'ldirib, markazda ko'p kill qilib olsa ham bo'lar ekan. Faqat uzoqdan AVMchilardan ehtiyot bo'lish kerak, chunki markazda siz 4 tagina devolchali uycha bor i sizda bittagina graza bor va yaqin masofadan ura olasiz. AVMda uzoqni ko'zlashingiz uchun qiyin albatta. Bu haqida batafsil video qildik va sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Oxirgi bugungi obzorimiz 4 va 4 deb nomlanadi. Ajoyib, eng oxiri va chiroyli rejim ekan. Bu yerda qoidalar qanday? Mana shu xonada ko'pchilikka mashhur bo'lgan mana shu zidaniyada 4 kishi bir-biri bilan urushadi. Birinchi jamoa tepada, ikkinchi jamoa pastda bo'ladi va qoida shundayki 4 ta kishini bir vaqtning o'zida o'ldirish kerak. Ya'ni
Mana nok qildingiz, nok qilgandan keyin debit qilmaslik kerak. Nima uchun? Chunki debit qilsangiz o'lib qoladi. Debit qilmasangiz barchasi nok holatda hammasi o'lsa, ana shunda ochko yoziladi va ketma-ket 2 marta yutish bu o'yinni yakuniga olib keladi. Bugungi videolarimiz orqali sizlarga mana shu yangilanish rejimlari haqida xabar berishga harakat qildik. Videolar yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishingizni va kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldirishingizni so'rab qolaman. Do'stlar, keyingi videolarda uchrashamiz degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, ostiga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling, do'stlar.